Ha sud qaqa qarayapti? Yo ko'rmayaptimi uni? Yoki boshqa narsa bormi bu yerda? Farzand o'qiga chidamayapman, qandoq chidiy. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 104-moddasi 3-qismida qandaychi deb bolani o't qiyin ekan, uni otiga kirguncha chekina qiynalmadim. Shu narsalarga e'tiborsizlik bildirgan uchun sudyalarga qonuniy chora ko'rib berishlarini so'rayman. Qotillarning qo'liga tushib qopdi bular vaqtingizlarcha. Uyushgan jinoyat qilib o'ltirishib qo'ydi. Uni otiga kirguncha chekina qiynalganmidim bu bolamni. Nogiron bo'lsa ham aravachada qolsa ham mayli kechiraman dedim. Miyasiga urishdi bilibdi-ku. Miyasiga urishdi bilgan bola bu. Vahshiy bola bas. Sanoqatga yetmasdan turib. U vahshiylarcha o'ldirgan. Avgust kuni sahar 6:30larda 6:45larda bizga telefon bo'ldi. Tezda yetib kelinglar, bolalaringni reanimatsiyaga olib ketdi, ko'ring dedi. O'g'lim Otaboyev Lazbi Atlas milliy taomlarida Farg'ona shahrida yer to'lasida ishlar edi. Biz bandan tezda mashinada yetib bordik. Borsak bolam reanimatsiyaga olib kirib ketishdi ko'z oldimda. Chap qulog'idan qon chiqib yotgan edi. Ko'zlari yumilgan koma ahvolda edi. Bizni doktorlar kirgizmadi. Tashqarida turdik kutib. Uni tomografiyaga olib chiqib tushdi dedi. Boshqa gapni aytishmadi. Shunda avaz berdiganda tergovchi kelib mendan so'roq savol oldi. Bolamning yili haqida nechinchi yil tug'ilgan? Qachondan beri ishlayapti? 3 oydan beri ishlari tashitdi. Hamma yo'g'i soppa sobit butun bola edi. O'sha kuni bilishimcha ham denga ham nechga ishlagani qolgan ekan. Qotillarning qo'liga tushib qopdi bular vaqtingizlarcha. Uyushgan jinoyat qilishib ular meni bolamni urib o'ldirishib qo'ydi. Uni oldiga kirguncha chekina qiynalganmidim bu bolamni. Ko'rmagan kuni qolmagan edi. Nimaga oyoq qo'llarini urib sindirmaydi, boshlarini urmay miyasiga urgan. Qo'lidagi nima jism bo'lsa ham yashirishdi, shuni ekspeditsiyada to'g'ri aytib berishgan edi. Ertasi kuni soat 1 sotgandan keyin bizni doktorlar chaqirib, sizlarda tanlash huquqlaring yo'q, tezda qo'l bersa, mashinaga qo'l qo'yib bersalaring bolalaringni operatsiyaga olib kirib ketamiz dedi. Nima bo'pti desek, Banisa bo'yicha eng og'ir ahvolda sizni farzandingiz dedi. Mayli dedim. Qanaqa qog'ozga qo'l qo'yganimni ham shoshilib o'qiganimni ham bilmayman. Operatsiya 3,5 soat davom etdi. Chiqib yaxshi, operatsiyadan yaxshi chiqdi dedi. Keyin dori darmonlarni yozib berdi, istimas tushmayapti dedi. Shanba kuni bo'lgan ish, bozor kuni. Ancha muncha dorilarni yozib berdi, olib kelib berdik. Olib kelgan dorilarimizni qilsa ham kor qilmadimi, istimalari tushmadi. Bolamning ko'zi ochilmadi, kirdim, iltimos qilib yalinib kirdim. Olam shilankalarni tiqib hamma yo'g'iga apparatlarni ulab qo'ygan edi. Tushunmadim u nimasiga yuraklarini urishi bu dedi. Dushanba kuni bizga ertalabda yana dori darmon yozib berdi. Uni olib kelgan vaqtimizda bo'lmadi bolalaring dedi. Biz qo'limizdan kelgancha qildik dedi. Miyalarini yorib operatsiya qilgan, operatsiya jarayonlari ham bor, doktor olib berdi bizga. Bolam ko'zini ochmadi, bir marta
ko'zini ochmadi. Qanday chide bolani o'tqin ekan, 16ga kirguncha chekana qiynalmadim. Kichkina qizimni chiqarganimga 20 kun bo'ldi, to'y ustida azob bo'ldi. Ko'rmagan kunim qolmadi farzandim, mayli edi tirik qolsa. Nogiron bo'lsa ham aravachada qolsa ham mayli kechiraman dedim. Esan omon shu animatsiyadan palataga olib chiqib olsam bo'ldi dedim. Lekin bizga tirigini berishmadi, tiriklicha qolmadi bolam. Shunday jazolardi, shunday jinoyat qilganlarga jazo yo'qmi? Nohaq qonunda bo'lmasa, balog'atga yetmasdan turib shuncha ish qilgan bo'lsa, u katta bo'lganda nima bo'ladi? U vahshiylar chiviltirgan. Miyasiga urishdi bilibdi-ku, miyasiga urishdi bilgan bola bu. Vahshiy bola emasmi? Adolat qaror topishini, haqiqat yuzaga chiqishini xohlayman. Farzand o'g'iga chidamayapman, qandoq chidaydi? Ushbu holat yuzasi bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 104 moddasi 3 qismi D bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, voqea joyida gumonlanuvchi Ibrohimov Hazrat Ali ismli bolani UVD xodimlari olib borib, tergov ishlarini boshlashdi. Tergov ishlari jarayonida baxtsiz hodisa degan to'xtamga kelib qog'oz chiqarib berishdi. Ukami 23 avgust kuni soat 11lar atrofida sud tibbiy ekspertiza bo'lim binosiga olib borilib, soat 4:30larda qaytarib olib kelishdi. Bir oydan keyin 23 sentyabr kuni biz sud tibbiy ekspertiza xulosasini advokatimiz bilan birgalikda borib, nusxasini oldik. Xulosada bosh miya qismini qattiq jarohatlangani va bu boshiga qattiq o'tmas, qattiq qirg'og'i chegaralangan jismlarda zarb ishqalanishi mexanizmi ta'sirida vujudga kelganini va bu holat marhumda o'limi bilan uzviy bog'liqligi haqida xulosa chiqarib berdi. Sud tibbiy ekspertiza xulosasiga qaramasdan Farg'ona viloyati fuqarolik ishlari bo'yicha viloyat sud zalida sudya gumonlanuvchi shaxsga nisbatan odil qaror chiqarib, xolanki o'rtoq sudya bizga xabar bermasdan, bizni qonuniy vakilimiz bo'lgan advokatimizni ham sud zaliga, sud jarayoniga chaqirmasdan, bizni vakilimizni ham ogohlantirmasdan gumonlanuvchini sud zalidan ozod qilib yubordi. Oliy sud raislari qonunda belgilangan tartibda jazo qo'llab berishingizni so'rayman. Bunaqa sud jarayonlariga sudyalarni noqonuniy qonun doirasida olib bormagan ishlarga nisbatan qonunda chora bormi, jazo bormi? Ish joyida bo'lgan video kamera yozuvlari bor. Biz ularni o'zimiz ko'rib chiqdik. Sudyalar ham ko'rib chiqqan bo'lishi kerak. Bu nimada videolarda ukami qasddan ati bosh qismiga urgan jarayoni soyalarda bilinib turibdi. Shu narsalarga e'tiborsizlik bildirgani uchun sudyalarga qonuniy chora ko'rib berishingizni so'rayman. Bu holat yuzasidan biz albatta apellyatsiya beramiz. Shu apellyatsiya qilib topshirganimizda shu qayta sud ishi ko'rilganda bu jarayonga oqilona, adolatli qaror chiqarib berishingizni iltimos qilaman. Meni mana shu Lazbeda opoqisi bo'laman. Shu bola 16 yoshda nobud bo'ldi. Buni nobud bo'lishiga sababchi bo'lgan kimsalar yoki qasddan o'ldirgan jinoyatchilarni sud orqali jazoga tortish o'rniga ularni ozodlikka chiqarib yuboryapti. Bu qanaqa ish bo'ldi? Bizda O'zbekistonda sud ishlaydimi yo ishlamaydimi yoki qanday yo'llarni qo'llashimiz kerak biz? Agar iloji bo'lsa, yuqoriga chiqishga majbur bo'lyapmiz. Qani kim bor haqiqatni ko'tarib chiqadigan bir insonlar bormi bu sudda ishlaydigan? Bu sudyalar xo'p o'tiribdi o'rnida, haqqoniy Alloh yo'lida ham bir yo'l, to'g'ri yo'lda olib borish kerakmi? O'lgan o'lib ketdi-yu, jinoyatchi ozodlikka chiqarib yuboradimi? Qanday edi ehtiyotsizlik deb. Ehtiyotsizlik emas, bitta hattoki soyada ko'rinib turibdi.
Ette bir üç kişi bolu yaptı. Üç kişi uruşu yaptı. Soyada körünüp durdu. Hasut kaka kare yaptı. Ya kör mü yaptı mı onu? Ya ki başka nasıl var mı bir yerde? Bunu bizge anıgla beradigan, fukaranın tarafını aladigan, bir cabırlanıkçılar tarafını aladigan insanlar var mı bu dünyada? Ya ki kim ne madıysa oşanın hal bop kete uğradı mı? Suudiyalar hakkani işler gereği mi? Kasamiyat kıyam mı bunlar? Hakikatte royapça çıkarış gereği mi? Ya ki özlerini bilimini misal için başka nesilge sarf kılış gereği mi bunlar?